Barcha-barchaga salom, do'stlar, bugun sizlar bilan mana o'sha Shadow Family. Bu bizning yangi ismimiz va YouTube kanaliga ham xuddi o'sha ismni qo'ydik. Va sizlar meni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta o'sha kanalga o'tib obuna bo'linglar. Obuna bo'lganlarga rahmat va YouTube kanalimda yangilar obuna bo'lishni unutmanglar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Mening buni aytishimning maqsadi yana bu emas edi Dragonni YouTube kanali desangiz, yo'qotib qo'ymaslik uchun hozir shunday qilib aytib qo'yyapman. Shadow Family. Qani o'zi layklar disa disa uraveringlar. Keyin sizlarga bitta savol. Senga bitta savol. Senga emas. Senga emas, aynan sizlarga savol. Sizlar mening oxirgi videoyimni, eng oxirgi videomning kommentariyasiga eng uzun so'z yozganlarning kanaliga obuna bo'lib qo'yaman va layk bosaman va kanalimni maqtayman. Qani o'zim, xayr.